Hammaga salom do'stlar, siz Kino Time kanalidasiz. Bugun biz sizlarga real voqealarga asoslangan kuchli bir film haqida aytib beramiz. Minglab Afg'oniston fuqarolari Afg'onistondagi Fransiya elchixonasi oldida yig'ilib, yordam so'rab baqirishmoqda, chunki ular Tolibon hukumatidan qochishga urinishayotgan edi. Ammo elchixona ichidagi fransuz harbiylari uchun bu tirik qolish uchun kurash edi. Voqealar rivojini albatta filmni oxirigacha ko'rib bilib olamiz. Agar film sizga yoqqan bo'lsa, Telegram kanalimizda batafsil ko'rishingiz mumkin. Ekranga yaxshilab joylashib oling, biz boshladik. Voqealar Afg'oniston poytaxti Kobul shahrida bo'lib o'tadi. Deyarli 20 yil davom etgan urushdan so'ng AQSh harbiylari nihoyat Afg'onistonni tark etishlarini e'lon qilishdi. Biroq kelishuv shartnomasi imzolanganidan hali 3 oy ham o'tmay, mamlakat hududining katta qismi Tolibon nazoratiga o'tib ulgurgan edi. O'sha kuni tong saharda Kobul osmonini dahshatli o'q ovozlari larzaga keltirdi. Butun shahar esa bir zumda vahima ichida qoldi. Shu bilan birga Fransiya elchixonasida ham haqiqiy xaos boshlandi. Xodimlar hujjatlarini shoshilinch ravishda yig'ishtirib, Fransiya fuqarolarini vertolyot orqali evakuatsiya qilishga tayyorgarlik ko'rishardi. Xavfsizlik amaliyotlariga mas'ul bo'lgan polkovnik Bida esa xavf soati yaqinlashayotganini yurakdan his qilardi. U barchani tezlashtirib, butun shahar jangarilar qo'liga o'tmasdan oldin odamlarni olib ketishga intilardi. Ammo gapni tugatib ulgurmasdan yaqin do'sti Saididan kutilmagan qo'ng'iroq keladi. Saidi urushda og'ir yaralangan afg'on harbiysi edi. Buni eshitgan Bida ikkilanib o'tirmay, unga shahar ichidagi bir restoranda yashirinishni tayinlaydi. Go'shakni qo'ygan polkovnik darhol kiyimlarini kiyib elchixonadan chiqib ketadi. Yo'lda esa restoran egasi amirga qo'ng'iroq qilib, yarador Saidini yashirib turishni so'rab, uni olib ketish uchun yo'lga chiqqanini aytadi. Biroq Bida restoranga yetib kelganida ko'cha allaqachon jangarilar tomonidan egallab olingan edi. Bida Saidini topib, avtomobil orqasiga yashirinishga ulguradi. Baxtga ko'ra qurollangan guruhni faqat restorandagi alkogol ichimliklari qiziqtirardi. Fursatdan foydalangan Bida avval Saidini mashinaga o'tkazadi, lekin ortiga qaytib Amirini qutqarmoqchi bo'lganida sho'rlik restoran egasi jangarilar tomonidan shafqatsizlarcha o'ldiriladi. Ortga qaytayotgan Bidaning ko'zlarida ham g'am, ham pushaymonlik bor edi. Agar u yordam so'ramaganida, ehtimol Amir ertaroq qochib ketgan va bu kutilmagan fojia qurboniga aylanmagan bo'lardi. Shunday bo'lsa-da, hozir yarador Saidining hayotini saqlab qolish eng muhim vazifa edi. Shu sababli u vaqtni boy bermay, elchixona tomon katta tezlikda yo'l oladi. Katta qiyinchiliklar bilan Bida nihoyat elchixona hududiga kirib oladi. Ichkarida esa harbiylar har qanday hujumni qaytarish uchun shay holatga keltirilgan edi. Do'stlarining yordami bilan Saidi xavfsiz hududga joylashtiriladi. Shundan so'ng zobitlar kuzatuv xonasiga to'planishadi. Elchixona darvozasi ortidagi yuzlab insonlarning nolishini eshitish ular uchun juda og'ir edi. Ammo hech kim o'zicha darvozani ochishga jur'at qila olmasdi, chunki bitta kichik teshik elchixonani butunlay xavf ostiga qo'yishi mumkin edi. Shu payt tashqaridagi jangarilar o'zlarini naqadar shafqatsiz ekanliklarini yana bir bor namoyish etishadi. Ular mahalliy muxbirning intervyusini qo'pollik bilan to'xtatib, hatto operatorga qarata o'q uzishadi. Buni ko'rgan Bidaning ko'nglida xavf hissi yanada kuchayadi. Shunda Bida qo'l ostidagilarga istalgan vaqtda evakuatsiyaga tayyor turishlarini buyuradi. So'ngra Fransiya elchisi bilan bog'lanib, tashqarida 300 ga yaqin tinch aholi, jumladan Fransiya va Afg'oniston fuqarolari to'planib turganini va ularning barchasiga qurollangan kimsalar tahdid solayotganini ma'lum qiladi. Bida begunoh insonlarga yordam berish uchun elchidan darvozalarni ochishni va ularga boshpana berishni iltimos qiladi. Biroq Ketch ismli boshqa bir zobit unga keskin qarshilik ko'rsatadi. Uning xavotiri shundaki, odamlar bilan birga jangarilar ham ichkariga bostirib kirishlari mumkin edi. Ammo Bida o'z so'zida qat'iy turadi. Uning fikricha, raqiblar hali ham amaldagi kelishuvga amal qilishlari kerak. Shuning uchun ular bunday tavakkalga qo'l urisha olmaydi. Nihoyat elchi Bidaga ishonch bildiradi va ikkilanmasdan darvozalarni ochishga buyruq beradi. Keyingi soniyalarda esa yuzlab insonlar elchixona hududiga xuddi to'lqin kabi yopirilib kirishadi. Xayriyatki, hamma kuchli vahimada bo'lishiga qaramay, tartib saqlanadi va hech qanday tartibsiz tiqilinch yuzaga kelmaydi. Polkovnik Bida va boshqa zobitlar boshligidagi odamlar tezda bino ichkarisiga yo'naltiriladi. Elchixona xodimlari ularga oziq-ovqat va suv tarqatishadi. Shu payt voqealarni yoritayotgan jurnalist ayol elchixonaga kirgach, ko'rgan-bilganlarini jonli efir orqali butun dunyoga ko'rsata boshlaydi. Ayol bu yerda Kobulning so'nggi najot maskani haqida so'zlamoqda. Hatto Bidani evakuatsiya rejasi bo'yicha intervyuga tortmoqchi bo'ladi. Ammo harbiy rejani ochiqlash dushmanga yo'l ko'rsatish bilan barobar edi. Shuning uchun Bida har qanday ma'lumotni berishni qat'iyan
rad etdi va jurnalistdan efirni to'xtatishni talab qildi. Lekin ayol baribir o'z bilganidan qolmadi. Birozdan so'ng Bida elchidan qo'ng'iroq qabul qildi. Elchi tun yarmida Fransiya fuqarolarini olib ketish uchun AQSh harbiy vertolyoti yetib kelishini ma'lum qiladi. Buni eshitgan Bida boshqa qochqinlarning taqdiri nima bo'lishini xavotir bilan so'raydi. Biroq elchining ovozi sovuq va xotirjam edi. Hozircha birinchi navbatda o'z fuqarolarimiz uchun mas'ulimiz. Qolganlar masalasini esa keyinroq ko'rib chiqamiz deydi. Tun kirishi bilan evakuatsiya rejasi tartib bilan amalga oshirila boshlanadi. Nihoyat uzoqdan vertolyot motorining ovozi eshitiladi. Hamma hayajonda najot keldi deb ko'zlariga yosh oladi. Ammo kutilmaganda vertolyot qo'nishga tayyorgarlik ko'rayotgan bir vaqtda shiddatli o'q ovozlari yangraydi. Tashqaridagi Tolibon jangarilari vertolyotga qarata tinimsiz o'q ochishayotgan edi. Bunday og'ir hujum ostida qolgan vertolyot shoshilinch ravishda ortga qaytishga majbur bo'ladi. Bunday manzarani ko'rgan qochqinlarning yuzida cheksiz umidsizlik va dahshat namoyon bo'ldi. Hatto Bida ham bu holatdan shokka tushgan edi. Chunki jangarilar AQSh harbiy vertolyotiga hujum qilishga jur'at etishgan edi. Shunday qilib fransuzlarni olib chiqish bo'yicha birinchi urinish omadsiz yakunlanadi. Keyingi sahnada esa barchani g'amgin va umidsiz holda ko'ramiz. Xayriyatki, Bida nihoyat so'nggi yangiliklar bilan xonaga kirib keldi. Elchining aytishicha, u evakuatsiya uchun yangi vaqt bo'yicha muzokaralar olib bormoqda. Endi ulardan faqat kutish talab etilardi xolos. Biroq vaziyat jiddiy edi. Elchixonadagi mavjud zaxiralar 50 kishi uchun va 15 kunga yetardi. Hozir esa ichkarida kamida 400 dan ziyod odam bor. Agar oziq-ovqat tugaguncha evakuatsiya qilinmasa, elchixonada ochlik sababli isyon ko'tarilishi aniq edi. Hamma tushkunlikka tushib qolganini ko'rgan Bida ularni tinchlantirishga urinib, Fransiya bizni aslo tashlab qo'ymaydi deydi. AQSh tomoni ham tashqaridagi guruhlar hujum qilmasligi uchun muzokaralar olib borayotgan edi. Ammo hamkasblaridan biri uni masxara qilib, jangarilar hech qachon kelishuvga amal qilmasligini, kecha tunda vertolyotning o'qqa tutilishi bunga yaqqol isbot ekanini aytdi. Bida vaziyatni tushuntirishga urinayotgan bir paytda kutilmaganda xonaga Kertish kirib keldi. Uning xabari hammani shokka tushirdi. Qo'mondonlar strategiyani o'zgartirishga majbur bo'lgan va barcha xavfsizlik xodimlariga 1 soat ichida Afg'onistonni tark etish haqida buyruq bergan edi. Bu barcha qochqinlarni Tolibon qo'liga shunchaki tashlab ketish degani edi. Bida buni eshitib, quloqlariga ishonmadi. Qo'mondonlik qanday qilib bunday qarorga kelishini tushuna olmasdi. Ammo Kertishning gapi qisqa edi. Vazifamiz bajarildi. Aslida ular kecha chiqib ketishlari kerak edi. Qochqinlarni ichkariga kiritish esa vaqtni boy berishga sabab bo'ldi. Hozir bizning kuchlarimiz ham, o'qdorimiz ham kam. Agar tashqarida shay turgan Tolibon jangarilari shiddatli hujum boshlasa, biz elchixonani himoya qila olmaymiz deydi. Hamkasblarini ko'ndirgach, Bida darhol tarjimon ayol Evaning yoniga borib, unga jangarilar bilan muzokara o'tkazishda yordam kerakligini tushuntirdi. Biroq bu gaplarni eshitgan Eva dahshatga tushadi, chunki Tolibon jangarilari ayollarga nisbatan o'ta shafqatsiz ekanini hisobga olsa, Eva ko'rinish bergan zahoti o'qqa tutilishi mumkin edi. Bida buni bilsa-da, Eva nafaqat afg'on, balki Fransiya fuqarosi ekanini va elchixona himoyasida ekanini aytadi. Bidaning samimiy iltimosidan so'ng Eva istar-istamas rozi bo'ldi. Xavfsizlikni ta'minlash uchun ular barcha harakatlarini mashq qilib ko'rishdi. Hammasi joyida ekaniga ishonch hosil qilgach, amaliyotni boshlashdi. Eva esa ehtiyot shart boshiga ro'mol o'raydi. Shundan so'ng ular hamkasblari kuzatuvlari ostida muzokara uchun elchixona darvozasi tomon yo'l oldilar. Shu bilan birga snayperlar yuqorida qulay nuqtalarni egallashdi. Agar biror xavf sezilsa, ular darhol o't ochib, ko'mak berishlari kerak edi. Bida va Eva elchixona oldida turgan qurollangan guruhga ehtiyotkorlik bilan yaqinlasha boshlaydi. Bida o'zini xotirjam tutib, ularni yetakchisi bilan uchrashmoqchi ekanini aytdi. Eva esa uning so'zlarini tarjima qildi. Biroq qarshisidagi qurollangan shaxslarning ko'zlarida hamon adovat chaqnar edi. Bida darhol Eva Fransiya fuqarosi ekanini va unga zarar yetkazishga hech kimning haqqi yo'qligini tushuntirdi. Shu payt Tolibon yetakchisi asta-sekin yaqinlashib, nima xohlashlarini so'raydi. Shunda Bida, biz aeroportga evakuatsiya qilinishimiz kerak deb javob beradi. Yetakchi ular o'ylaganchalik zo'ravonlik qilmadi. Aksincha ularga nechta avtobus kerakligini va qachon yo'lga chiqishni rejalashtirayotganlarini so'radi. Bida ochiqchasiga javob berib, kamida 12 ta avtobus kerak va 1 soatdan keyin yo'lga chiqishlari mumkinligini aytdi. Yetakchi esa ularning iltimosini qabul qildi, lekin u faqat
faqatgina Fransiya fuqarolarini qo'yib yuborishga rozi bo'ldi. Bida tabiiyki bunga rozi bo'lmadi. Shunda Tolibon yetakchisi qurolini Evaga qaratib, "Bu yerda shartni men qo'yaman" deydi. Bidaning nigohi keskinlashdi, ammo u shoshqaloqlik bilan harakat qilmadi. U faqatgina kelishuvlarni eslatib, agar u chet el fuqarolarining evakuatsiya rejasiga qasddan to'sqinlik qilsa, bu albatta ikki davlat o'rtasida katta diplomatik mojaro keltirib chiqarishini tushuntirdi. Qolaversa, agar u elchixonadagi qochqinlarni bu yerdan olib ketishga ruxsat bersa, butun hudud ularning ixtiyoriga o'tishini ham qo'shimcha qildi. Yetakchi esa bir zum o'ylanib, nihoyat qurolini tushirib, Bidadan evakuatsiya qilinadiganlarning ro'yxatini taqdim etishni talab qildi. U odamlarning shaxsini tasdiqlaganidan keyingina ularning ketishiga ruxsat berishga rozi edi. Ma'lum bo'lishicha, jangarilar qidirayotgan qandaydir shaxs elchixonaga yashirincha kirib olgan bo'lishi mumkinligidan shubhalanishayotgan edi. Bidaning rozi bo'lishdan boshqa chorasi yo'q edi. Shundan so'ng u va boshqa hamkasblari qochqinlarni evakuatsiya qilishga kirishdi. Nihoyat avtobuslar elchixonaga yetib kelgach, Bida va uning hamkasblari yarador afg'on harbiysi Saidini zudlik bilan birinchi mashinaning yukxonasiga yashirishdi. Shunday qilib bir kecha-yu kunduz qamalda qolgan 400 kishi nihoyat elchixonani tark etdi. Jangarilar yetakchisi ham o'z va'dasida turib, karvon o'tishi uchun nazorat punktini ochib berdi. Polkovnik Bida va boshqa zobitlar nihoyatda tarang holda oyna ortidagi qurollangan shaxslarning har bir harakatini diqqat bilan kuzatib borishardi. Yo'lning yarmiga kelganda esa oldindagi ikkita yo'l boshlovchi mashina kutilmaganda to'xtadi. Keyin oldida yana boshqa mashinalar paydo bo'ldi. To'liq qurollangan harbiy bo'linma karvonni to'xtatishga majbur qildi. Buni ko'rgan Bida va Eva shoshilinch ravishda mashinadan tushib, ulardan nima xohlayotganlarini so'rashdi. Guruh qo'mondoni karvonni tekshirish haqida buyruq olganini aytdi. Bida esa darhol ularga oliy qo'mondonlikdan ruxsat olganini va ketishlaridan oldin tekshiruvdan o'tishganliklarini aytdi. Biroq qo'mondon uning gaplariga parvo ham qilmadi va barcha qochqinlar avtobuslardan tushishini hamda tekshiruv uchun mashinalarning yukxonalarini ochilishini talab qildi. Buni eshitgan Bida vahimaga tushadi. Axir yukxonada yarador Saidi yashirilgan edi. Baxtga ko'ra Bidaning hamkasblari vaziyatni to'g'ri baholab, birdamlik bilan harakat qilishdi. Ular xavfni sezgan zahoti qurollarini shayholatga keltirishdi. Biroq qurollangan jangarilardan biri yarador Saidi yashirilgan mashinaga yaqinlashadi. Buni ko'rgan Bida darhol vaziyatga aralashishga urindi. Biroq jangarilar yetakchisi unga quloq solishni ham istamadi. Bu safar kech mashina yukxonasini ochishga majbur bo'ldi. Xayriyatki ular yukxonaning orqa qismini butunlay to'sib turadigan bir nechta qutilarni joylab qo'yishgan edi. Ammo kutilmaganda jangari qutilarni tushirishni talab qildi. Bida sarosimaga tushib, darhol telefonini chiqardi va yetakchini qo'rqita boshladi. U hozir Fransiya elchisi bilan bog'lanishini va elchi jangarilar rahbari bilan gaplashishini aytdi. Nihoyat jangarilar yetakchisi qo'ng'iroqni tugatib, Bidaga karvonni olib ketish mumkinligini bildirdi. Shu tariqa 400 kishilik karvon tartib bilan aeroport tomon yo'lda davom etdi. Agar hammasi joyida bo'lsa, ular tonggacha manzilga yetib borishlari kerak edi. Ammo kutilmaganda eng oxirgi avtobus yo'ldagi balandlikni cheklovchi qurilmaga tiqilib qoldi. Haydovchi qanchalik urinmasin, avtobus joyidan jilmadi. Karvonni tobora uzoqlashib borayotganini ko'rgan odamlar bir zumda qo'rquv va umidsizlikka tushdi. Ayni shu daqiqalarda karvonning asosiy qismi aeroport darvozasiga yetib kelgan edi. Aeroport atrofi qochqinlar bilan to'lib toshgan. Kirish joylarida misli ko'rilmagan tirbandlik yuzaga kelgandi. Nihoyat harbiylar yordamida ular aeroport hududiga kirishga muvaffaq bo'lishdi. Ammo xursandchilik uzoq cho'zilmadi. Kech shoshilinch kelib, oxirgi avtobus qolib ketgani va ular bilan aloqa uzilganini ma'lum qildi. Bu xabarni eshitgan Eva o'zini tutolmay yig'lab yubordi va ortga qaytishni talab qildi, chunki uning onasi ham aynan o'sha avtobusda edi. Bida esa Evaning ahvolini ko'rib, yanada jiddiylashdi. Karvondan uzilib qolgan qochqinlar esa taslim bo'lishmadi. Ular avtobusdan tushib, aeroport tomon piyoda yo'l olishdi. Ertasi kuni evakuatsiya tayyorgarligi ko'rilayotgan bir vaqtda Eva nihoyat onasidan xabar oldi. Ularni aeroportning sharqiy darvozasiga yetib kelganini bilgach, Bida darhol ularni olib kelish uchun yo'lga chiqdi. Biroq aeroport darvozasi oldida qochqinlar o'rtasida tartibsizlik va isyon boshlanib ketgan edi. Baxtga ko'ra Bida balandroq joyga chiqib, oxirgi avtobusdagilarning qayerda turganini aniqladi. U odamlarga imkon qadar oldinga intilishlarini ishora qildi, lekin aqldan ozgan olomon hech kimga yo'l bermasdi. Nihoyat maxsus
topshiriqli askarlar hayotlarini xavf ostiga qo'yib, olomon ichiga kirishdi. Shu tariqa 13 kishini ichkariga olib kirishga muvaffaq bo'lishdi. Ammo o'sha tartibsizlikda Evaning onasi yiqilib tushganini Bida payqamay qoldi. Uni qutqarmoqchi bo'lgan jurnalist ayol ham jamoadan ajralib qoldi. Natijada ikkalasi yana darvoza ortida qolib ketishdi. Qochqinlar butunlay umidsizlikka tushib, to'siqlarni ag'darib, darvoza tomon yopirila boshladilar. Ayrimlar hatto devordan oshib o'tishga urinardi. Vaziyat nazoratdan chiqib ketayotganini ko'rgan qo'riqchilar oyoqlantiruvchi o'q uzishga majbur bo'lishdi. Kutilmagan o'q ovozidan hamma vahimaga tushib, boshini changallaganicha har tomonga qochib ketdi. Evaning onasi va jurnalist ayol ham aeroportning hali yopilmagan yagona chiqish yo'li tomon yo'l olishdi. Ayni shu daqiqalarda qo'mondonlikka mudhish razvedka ma'lumoti yetib keldi. Keyingi 24 soat ichida Tolibon yoki hududdagi boshqa guruhlar yirik terrorchilik hujumi amalga oshirilishi kutilayotgan edi. Shu sababli elchi barchaga aeroportning hech bir chiqish darvozasiga yaqinlashmaslikni buyurdi. Bida buni eshitib, darhol Eva bilan bog'lanishga urindi. Biroq qiz qo'ng'iroqlarga javob bermasdi. Bidaning yuragi yomonlikni sezib, Evaning xonasiga yugurdi, lekin xona bo'm-bo'sh edi. Shunda Bida qiz aeroportning boshqa darvozasiga ketganini tushunib, qochqinlar yig'iladigan hududga yo'l oldi. Eva haqiqatan ham mashinada boshqa darvozaga qarab ketgan ekan, ammo u yerda vaziyat dahshatli edi. Aeroportning yagona ochiq darvozasi harbiylar tomonidan qattiq qo'riqlanardi va ichkariga kirishga uringan har bir qochqin pastdagi kanalga itarib yuborilayotgan edi. Evaning onasi va jurnalist ayol ham shu olomon ichida qolib ketishdi. Baxtga ko'ra u yerga yetib kelgan Eva onasini topishga muvaffaq bo'ldi va askarlar yordamida uni kanal ichidan tortib oldi. Biroq jurnalist ayol olomonning shiddatli bosimi ostida qolib ketgan edi. Eng dahshatlisi hali oldinda edi. Ayol askarning ko'zi kanal ichidagi shubhali erkakka tushdi va darhol sherigiga ishora qildi. Ular qurollarini ko'tarib erkakka to'xtashni buyurishdi. Ammo keyingi soniyada sodir bo'lgan voqea hammani dahshatga soldi. Quloqlarni qomatga keltiruvchi portlash yuz berdi. Darvoza atrofini quyuq tutun va olov qopladi. Harbiylar orasida talafotlar juda ko'p edi. Atrof esa qonli xaosga aylandi. Voqea joyiga yetib kelgan Bida ham portlash to'lqinidan zarar ko'rib yerga yiqildi. Tirik qolgan qochqinlar, jumladan Eva, uning onasi va jurnalist ayol yuzaga kelgan tartibsizlikdan foydalanib, aeroport hududiga kirib olishdi. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, bu hujumda 169 nafar afg'on fuqarosi va 13 nafar AQSh askari halok bo'lgan. Hamma bu raqamlarga boqib, chuqur g'azab va nafratga botgan edi. Nihoyat 1 soat o'tgach, xavf o'tib ketgani e'lon qilindi. Bida olib kelgan barcha qochqinlar samolyotga chiqishdi. Bida ham hamkasblari bilan birga ketishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Nihoyat Afg'onistonni tark etishdan avval Bida aeroportdagi bayroq ustunidan Afg'oniston bayrog'ini yechib oldi va bu zamin tuprog'idan bir siqimgina esdalik uchun olib samolyotga o'tirdi. U hayoti davomida boshidan kechirgan mana shu 13 kunlik hayajonli, mudhish kecha-kunduzlarni aslo unutmaydi. O'sha og'ir yo'lda unga hamroh bo'lgan har bir insonning siymosi uning xotirasida abadiy muhrlanib qoladi. Film esa shu yerda tugaydi.